Bugün yine tuballikka yüz tutgan videolarni birga ko'ramiz. Marhamat. Birinchi videoyimiz o'zi sassuq qizdan boshlaymiz. Doston aka, yipam bo'lib qolganmiz. Siz kotmi? Siz namchi sokurasiz. Zaybal sokishingizdan bor-u. Tushunmadim, hozir shunda qiz bilan bolani o'rni almashib qolganmi? Ilinimi shunaqa zamon kelib qoldingmi? Ey, farosatingizga qo'tog'im. Ha? Nima dedi? Qo'tog'im dedimmi? Shunda bu qiz transformermi? Keyingi videoyimiz trendni kuttiga tiqilgan variant. Ko'ringlar. Hey tangrim, bana üç tane. Üçte yetmez beş tane. Vay. Nima bu? Lopchu mu? Beşte yetmez yedi tane ver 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 ver. Ver Allah'ım. Tepeden kimdir lopchuni tashab yotib, tanusanab yotdi. Ey, tanda. Üç tane. Böyle. Bo'pti, xo'p, mana buni tepadan tashab yotibsan, lekin irgan tursin nima tashaysan? Yani uni orasida turzinglar ham bordi, ko'rdinglarmi? Voy, mana endi 5 ta gulloq choynak uchganligi nima deysiz? Ho'kizlarni qotgan ishini qaranglar, ko'chada. Mana bu aka haqida-chi, o'zi gapirgim ham kelmayapti, perxitga o'xshaydi. Xazg'o. Lekin mana shu 5 ta odam ichidan-chi, bittasiga hammamiz ko'zimiz tushyapti, opaga. Nima qilasiz? Lop, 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 lop. Nima bu? Siz sakrayapsiz, ana qolgan narsalaringiz ham shayton qoptuvdek sakrayapti bor. Hozir esa bizda musiqiy tanaffus. Marhamat. Bu nima kulish bu? Men buni shahzodani singlisi deb o'ylayman. To'g'ri faqat o'g'il bola ekan. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Ovozni qarayli shiraliligini. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Voy tavba qildim, bamisoli kapalakdi-ya. Tabriklilar. Chichib chiqdim, Xudoga shukr. Odamzotda eng tugagan ko'nchilik varianti mana shu ipris qiz bo'ladi. Kimga qizu ipris qilsani chichib chiqishing xolasin chichib bo'qinga sirpa nima buni Instagramga olib chiqolsin abdin qaragin nuri yo billay bu sirishning 3 xil turi bor birinchi turi part etib o'sirish ikkinchi o'sirish pirt etib o'sirib qo'yish pst etib o'sirib qo'yishdiki esa juda sassiq bo'ladi unga chidab bo'lmaydi do'stlar voy bilak bu qiz hozirgina chichib chiqqanini gapirib bergandi hammaga endi o'sirishi variantlarini o'rgatdi. Hay, pris qilsan, kurs ochgan o'siruv darsidan undan ko'ra balki bo'ldi qilarsanlar bunaqa jinni sang'icha videolarni olishi. Yoki bo'lmasam o'zlaringa alohida atdelni platforma ochib olaring. O'sha yerda xohlagan jinnilarni qilib yuraverasanlar.